Baba, qonim qaynab ketyapti. Menga va'da berganingiz esingizdami? Boy uyushtiraman debmi? Ha. Uyushtiraman boy. Oldin trenovkalarni ko'rsatishimiz kerak. Baba, qarochi trenovkani boshladik. Qanday boshladik? Tayyorlanamiz. 1 2 3 ketdik. Давай! Sen cevabını kutuyamma. İkkalenip dikişi zorlamasınlar. Çündülerin mi? Uz bir diş apatını yeme gansınlar. Yediramasınlar. Üstüne yediramam. Do'stlar, trenovkasini ko'rib turibsizlar. Bugunga kayfiyati yaxshi. Hali sensiragani yo'q lekin. Mayli. O'tgan safar shuna bo'lib edi. Jiyan bilan. Endi mana bobo deb hurmat qilasiz. Nimaga ba'zida sensenlab borasiz? Asablar joyida bo'lmaydimi? Qonim qaynab ketyapti, qonim. Siz menga va'da bergandingiz, esingizda yo'qmi? Men va'da berganman. Va'daga vafo qilish kerak. Ularni olib keling, men shapatda yildiray. Olib keling ularni. Olib kelaman, olib kelaman. O'zingizni bosing. Bo'lsin, olib kelaman. Olib kelgan vaqt sharmanda qilmay normal trenovka qilish kerak. Maydalayman. Komentariyada nima deyishyapti hozir? Komentariyada hozir yaxshi, ancha kayfiyatim ko'tarildi. Kasbi bunaqa ketgan yo'q. Patishka qiladigan bo'lsa, patishka qilamiz deb hozir gazini bosdi. Bitta ikkitasi Abdurozik sindirib qo'yadi bu balani. Ha, bunaqa deb yozdi. Bularga e'tibor berma, hali. Maydonga borganda ko'ramiz, qani kim yutar ekan. Kasbikmi, yomonmi? Sizlarga ham tegishli. Ko'ramiz. Yana bitta komentariyada aytildi. Bu savolga siz javob berishingiz kerak. Millatlarni urushtirib qo'yapsizlar sizlar deyishyapti-da. Bilmadim, endi sportda. Qaysi millat? Kim aytyapti? Komentariyada aytyapti. Yo'rama shu odamni. Aytib qo'y. Ya o'zi eshitib olyapti o'zi, как положено eshityapti-yu. Bizlar millatlarni urushtirish uchun emas, nimaga katta-katta veliki sportsmenlarga aytmaysizlar? Millatlar bilan masalan O'zbekistonlik bir Tojikistonlik yoki Qirg'izistonliklar bilan urush qilsa, nima urush qilyapsizlar? Millatni urushtirib qo'yapsizlar-ku degan gapni gapirmaysizlar-ku. Bu sport, sportda hozir o'zbek o'g'loni chiqib vizov taylayapti. Bu vizovga javob berish kerak, как положено. Hali do'stlar, YouTube'da yoki Instagram yoki Telegram bironta tarmoqda bu yigit hali pul so'ragani yo'q. Tavba qildi, mana shu kichkin to'ydi, mana shu jangchini o'zini ham dushmanlari paydo bo'libdi. Dislike bilan farqlasalaring bo'ladi. O'sha 10 ta 15 ta dislike bo'lsa degan ba'zi birlar bilmadim, ko'tarilishini xohlamaydi. Qani sizlar bu yerda Tojikistonlik bir bolaga ko'tarilsa, butun Tojikiston poddershka beradi. Yo Chechendan bironta yigitcha chiqsa, butun chechenliklar poddershka beradi-yu. Nima sababdan bitta o'zbek o'g'loni mana yoraman deb chiqibdi. Poddeshkalaring juda ham kam. Kamida 50 mingta like olish kerak har bitta mana shu yigit chiqorgan videolar do'stlar. Endi to'g'risini ayting. Pul uchun bo'ldimi, pul uchun bo'lmadimi? Nima uchun o'zi chiqyapsiz? Menga pul mul kerakmi? Nima kerak? Men o'sha
bana ortaya çıkıp valyut bokçuma. Bunlar da yor bokçuma. Sen yapsın mı? Ben Uzbek nomini kotor bokçuma. Demek ki onlar çiçeği, kasiyeli çıkardı, biz çıkmayalımız. Bizim çıkarmış. Kuramız bindi. Ben alhamdulillah ben Müslüman mı? Uyukta yakalarım, ukalarım, karuç yakalarım Müslüman. Ben Uzbek oğlanım. Siz onlarda hakorat kımadım demokçu böyle yapsın, doğru mu? Yok. Prosto uğruşmokçusuz. Prosto uğruşmokçum. Lekin hakorat kılış niyetiniz yok? Yok. Şimdi onlar sizden katta da doğru mu? Yoşunuz ön üçte. Katta bunu. Akı kısablanır doğru mu? Akı kısablanır. Nima o'zi charchadingizmi? Ha, men hozir charchadim. Ha. Ertaga turib, soat 9 da. Aha. 00 da chiqishingizda chiqmasin-a. Ertaga soat 9 da. Ha. Zalga uchrashamizmi? Zalga uchrashim. Kim bilan trenovka qilmoqchisiz? Siz bilan. Men bilanmi? Ha, Bahodir Jalolov ham men trenovka qilishim kerak deb o'sha oldin ham trenovka qilgan ekansizlar-ku. Bahodir Jalolov boksyor bor-ku? Ha. O'sha. Ha, u bilan ham birga o'sha priyomlarni o'rgataman, boshqa qilaman degan ekan-ku, o'sha oldingi trenovkalaring ham nima bo'ldi? Travma yedimi, nima bo'ldi? Bobo. Ha. Bular menga qiziqmas. Xo'sh. Qisqasi 9 da turasiz, ertalab trenovka qilamiz. Shuni sal kechiktirsak bo'lmaydimi? Yo'q. Do'stlar, ertaga soat 9 da, xudo xohlasa, zalda udarini tekshirib ko'ramiz, ya'ni kichkina sparring bo'ladi. O'sha kichkina sparringda ko'ramiz udarlarini. Ko'pchiliklar ishonmayman deydiganlar, bola hech narsani eplolmaydi, yosh bola, pampersingni almashtirdingmi deydiganlar ham bo'lib qoldi-da. Qaysi odam aytdi? Brektas shuni deb komentariya yozdi. Uni yoraman. Men asab qaynab ketyapti, bobo. Bo'ldi, asabni saqlash kerak, hali yoshsiz. Mana men muomala qilaman, siz shuncha urushib, janjal qilyapsiz, muomala qilyapman. Muomalaga muomala javob berish kerak. Muomalaga muomala qilish kerak. Akida, baqki deb chaqirib, u nima u? Sal muomala qilish kerak. Men aytganim bo'ladi. Bilaman, bilaman. Baribir muomala qilish kerak. Hozir qancha mana musulmonlar ko'rib turibdi. Ertam bir soat 9 da uxlab qolmaganmi? Yo'q, uxlab qolmayman. Yana men sizga uyingizga bormayman. Tushundingizmi, boboy? Bo'ldi, bo'ldi. Yana kimlarga komentariyada bitib yozibdi. Chirvaqa kichkina bolani kuchaytmaydi, pampers almashtiraymi deb yozganlarni ayting. Yo'rimi? Faqat boraymi deb o'zlar keladi, yo'rimi? Eshitapsizlar o'zlaring, negativ komentariyachilar. O'zlarini eshitib olinglar. Yo'rimi? Tushundilaringmi? Bunaqa pampersni almashtirdingmi? Qisqasi bobo, ketdik jimi. Ketdik. Bobo. Ha. Yana meni qorinni qaynattirdingiz. Qonni qaynatish. Men sizga nechta marta aytganman, qonim qaynatirmaydi. Yo'q, qonni qaynatish uchun odam spokoyna bo'ladi salgina. Bir spokoyna odam suhbat bo'ladi, shuncha intervyular bo'ladi. Hammamiz ishimiz bilan og'ir. Butun dunyo qarab turibdi, butun dunyoning musulmonlari qarab turibdi.